Yo bolalar, hammaga salom, sizlar bilan man Harami Samuray. Qad ketyapti bu. Короче, bolalar, bugungi videoda Zamichi bilan birlikda yangi challenge bolalar, juda ham zo'r challenge bo'ladi, men aniq bilaman bolalar. Keyin bolalar, video boshlansa videoga like bosgan, videoni qo'yinglar. Har doimgidek men рандомный eng omadli 5 ta obunachimni друзья ga qo'shaman bolalar. Sizlar ham meni друзья ga qo'shib, men bilan birga o'ynamoqchi bo'lsanglar va videolarga tushmoqchi bo'lsanglar, videoga like bosib, kanalimizga obuna qo'yishni unutmanglar bolalar. Yo bolalar, hozir men рандомный eng omadli 5 ta obunachimni tanlab olib, o'shalarga друзья tashlayman bolalar. Короче, videodan tanlab olishni boshlayman. Shartlarni hozir tushuntirib o'taman. Videoga like bosasizlar, hamma kanallarga obuna bo'lasizlar va kommentariyga niklarni yozib qoldirasizlar. Obuna bo'ldim va like bosdim deb turib. De, obuna bo'ldim, like bosdim, Xirozbek. Xo'rozbek ekan, Xo'rozbek. Друзья qo'shamiz bolalar, mana Xo'rozbek друзья m qo'shildi, birinchi omadli obunachimiz bolalar. Assalomu alaykum, sizga obuna bo'ldim, like bosdim, Sherali Shodiyev. Sherali Shodiyevni ham друзья qo'shamiz hozir bolalar. Sherali Shodiyevni ham друзья qo'shamiz. Yaxshi. Keyin obuna like bosdim, Olloyorbek, uchinchi omadli obunachimiz Olloyorbek. Olloyorbekdan друзья qo'shamiz. Olloyorbek Y ekanniki, Olloyorbek Y qani bu yerda Olloyorbek Y? Olloyorbek Y. Juda chiqmadi bu yerda Olloyorbek. Mana shu shekilli uchinchi omadli obunachimiz bo'lsak, obuna bo'ldim, like bosdim. Dish. Dish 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 ekanliklari друзья qo'shamiz bolalar. Yaxshi. Muhammad Qodir друзья qo'shdik. Oxirgi obunachimiz obuna bo'ldim, like bosdim. Ahmadxon Aura. Ahmadxon Aurani ham друзья qo'shamiz bolalar. Ahmadxon Aurani ham друзья tashladik mana bolalar. 5-omadli obunachimiz bolalar. Sizlar hammani друзья qo'shmoqchi bo'lsanglar, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, shartlarni bajarib, kommentariyga yozib qoldiringlar. Короче, kommentda shartlar juda ham oddiy aytib o'tdim. Like bosasizlar videoga, kanallarni hammasiga obuna bo'lasizlar va kommentariyga obuna bo'lib, like bosib yozib qolasizlar. Короче, challengeni boshlaymiz bolalar. Mana bu yerda ikkita brainrotim bor. Amichga bitta beraman degandim, lekin berib bo'lmadi, afsuski. Garchi bilan kuchaytiramiz bolalar, maksimum hamma pulimizga. Demak, mana kuchaytiramiz. Bu yerda bolalar, biz o'yinni man hozir tushuntirib o'taman. O'yinimiz juda ham qiziqarli bo'ladi. Короче, bu yerda kerini kuchaytirsak bo'ladi. Tezlikni kuchaytirish kerak. 500 million ekan kerini kuchaytirish. Lucky block berdi bizga, lucky block. Tezlikni kuchaytiramiz. Mana bunaqa brainrotlarni kallasiga kiramiz ekan, eng parkurlarda o'tib turib, eng qimmat brainrotlarni olib ketishimiz kerak. Parkurlarda o'tishimiz kerak. Parkur. Qanaqa brainrot chiqar ekan bolalar? Ko'rsatmasdan videoga like bosgan obuna. 25 dollarlik мусор chiqdi. Demak, tezligimizni kuchaytirishimiz kerak biza. Shopga o'tib olamiz. Mana bu o'tamiz. Yangi treadmilllar bor bu yerda. 500 ka kerak bizga, 500 ka. Shopga o'tamiz, oyga kiramiz, bundan dang ettiramiz. Yaxshi. Mana bunaqa narsa bor bizada. Mana shuni yugurib turib, bizlarimiz tezligimizni kuchaytirishimiz kerak. 33% bo'lib, bizning reversimiz Team Cheese bor, Fluri Flura va 11 million kerak. Ja uzoqqa chiqaverma. Uzoqdan ham zo'r, нормальный birinchi chiqsa olish kerak. Tepada, eng tepada zo'r emas, zo'r любой joyda chiqadi. 10 ka tezligimiz bor, vallahi endi ketdi. Bu nima qilib beribdi Amitchik? Ana yerda ochish uchun 1 million pul kerak ekan. Hammaga zo'r kiramiz bolalar mana. Ko'rayotgan bo'lsanglar, bu yerda parkur bor. Biron kallasini eng tepasiga chiqsa, mana shu eng zo'r biron bor deb o'ylayman, lekin ana bilmadim. Oy, tushib ketmaslik kerak. 130 dollarga olaman. Kuchaytirsang 1 ga, 2 ga, 3 ga, 5 6 ga qilib beradi. Oppa, lazerlarga tegib ketmasligimiz kerak. Bu yerda 35 dollar. Блядь, tushib ketgan qaranglar bolalar. Ko'rmay qoldim. Ha, tepada, tepaga chiqqanimiz sayin bizga qimmat brainrotlar chiqar ekan. Chiqar ekan emas, chiqish ehtimoli bor, chiqmasligi ham mumkin, garantiya yo'q. Oppa, mana yerda o'tib olamiz. Mana bu yerda o'tamiz. Chekkadan 35 dollarlik kippa moto bor. Блядь, yana tushib ketdim. Parkurdan easy o'tib ketamiz, to'xtab turinglar bolalar. Lazerlar tegib ketmasa bo'ldi. Yaxshi. Bu safar xato qilmasligimiz kerak. Mana bu yerda o'tamiz yana. Oppa, mana bu yerdan o'tamiz. Oppa, oppa, oppa. Yaxshi, bu yerda o'tib oldik. Mana bu yerdan ilon izi qilib yurishimiz kerak. Uy, 52 dollar pipi. Oppa, oppa. Sal qoldi ya. Mana. Voy, tepaga chiq. Bola, bir tum tum nima qilyapti bu yerda? Мусор. Va tekinga berdi giftdan. Бля, mana bu yerda. Voy, бля, buncha qiyin. Бля, tushib ketdim man 52 dollarga man pipi olaman. Yo'qol, kelmayman bu yerga boshqa. Voy, бля, 50 dollar. Qiyin ekan, бля, bu zonaga chiqish. Qiyin ekan. Uchta chiqdi. 2K? Qanaqasiga? Man zonamda nima qilyapti bu? Aka, videonim. Ha, video, video. Na, video bormi? Nima? Hozir to'xtab tur. 18 dollar. Man kuchaytiraychi maksimum. 60ga bir chiqdi. 2 ga beryapti. Ha, 60 ga, saniki qanaqasiga 60 ga beryapti? Huy, бля. Man hozir ikkinchi sonni ochyapman. 25 dollar, 15 dollar chiqdi menga. 25 dollar chiqdi. 100 ga bordim. Man qara, 1 millionlik zonani ochdim, uka. 200 ga beryapti. 40 ga. Voy, бля, pulni qara. Pulni qara, pulni qara. Og'iz to'xtab tur. Puling qancha san? 114 million qayerda? Huy, бля. Men o'tib ketyapman. Dollarni boring. Fuy, бля, bo'ldi. Yana yetib oladi hozir menga. Oldim, ha, xudoga shukur. Shu mana. E, qanaqa qilsan? Nima qilding? 64 million qayerdan olyapsan sen? Бля, o'ynagansan kukut. Yo'q. Lak qilib ochgan o'zi shuncha, qanaqasiga shuncha alam? Ikkalik chiqdi. Uchkalik, ikkalik. Бля, qanaqasiga uncha? Не nasu zari? Zari? 1 millionlik zonani. San taqiya puling bor-ku. Бля. 250 millionlik ocholman. Qanaqasiga san buncha? Ko'p san aldaysan, boshqa narsa qilding. 1 millionlik qayerdan olding? Ina Бля. Ina epik, ina ina dafasida epik tak qo'yibdi. Zaynob, бля, biznes qilyapti. Ko'p ko'tayda, ha, treadmill sotib olish kerak ekan 2,5 millionga. Yaxshi. Va ozgincha yugurikchi bolalar, sal pal tezlikni kuchaytirishimiz kerak. 11. Bolalar, bizning tezligimiz 56 ga bo'lib ketdi. Bizga yetadi mana shu 57 ga. Bo'pti, endi siz aka, siz вообще dahshat pizdetsizku, aka. Nima ham berasiz? Epik. Nima? Bilmadim lekin. Men epikligini bilaman lekin. Kuchaytiraymi epikni? Dang ettiramiz, bolalar, 200 ga beryapti sekundiga. Menga 1 million. Endi ko'paytdan. Короче, bolalar, suramiz. Kerini kuchaytirish 500 million. Necha bo'ladi ya, bor endi. Mana 250 million ekan hozir ochish. Voy, бля, o'lib qolaman men hozir. Бля, mana streak ko'rsatib Zaynob ey. Mamam. Бля, Zaynob, bolalar, yo'qotish kerak mana shu streakasini bor-ku. Tepada shuncha zonasi yo'q-ku. 3,5 x keldi. Mana 3,5 x yozgina qoldi. Yani endi 1 x var. Şurada qaradi. X ga chiqdi. Ye, jonimga qarang. Hozir lazerda bosdim men. Menga qarang. Jonimga qarang. Hey, E, joning ketar ekan-ku lazerda tursang. Menga. Voy, бля, lazerga tegsanglar, bolalar, jon ketar ekan, o'lib qolmas ekan. Qalsam, pulni jangisi. Bilaman. Tez ketmaydi-ku joning. Voy, ko'rinmas bloklardan tezroq o'ta olishimiz kerak. Rainbow Nubini Pizzanini 50 dollarlik. Rainbow ekan. Amerikman yuribdi, bolalar. Lukas ag'a. Shu savolga. Yo'q, e? Qanaqa narsa bor edi? 250 million qachaman. 250 million. Voy, Bubito Bandito chiqdi. Epic. Oldim. Bolalar, oldik. Yaxshi. Qochdik zonaga. Pulga qarang. Nima? Pulga. 256 million, блядь. 250. Nima stil ko'rsatib Zaynob? Jibban. Блядь, Zaynob qildi bor-ku, bolalar, stil Kerak ko'rsatib. yo'qmi? Kerak bor, 500 million. Chillamasa. 500. 250 million zo'r degani. Mana Burrito Banditoni kuchaytiramiz. O, Nega 180 kartaga, блядь. Da 17 million yig'amiz, 17 million, 17 million, 17 million. Yaxshi, kucha 228 ga bo'lsa boshqa gap. Da yana ketdi bo'ladi, dahshatdan bir topib tushamiz hozir. E, Lucky Block. Lucky Block berdi menga. Shunday chiqdi. Da, iltimos, tez narsa chiq. Bola, ko'rib qaramay turinglar. Videoga like bosgan bo'linglar. Бля, sur. Birga chiqdi yomonman. Unda 6 ka bor. Qayerda 250 millionga ochdingmi sen? Ava. Menga ham olib kelib ber bittasini. E, ketdi, bizani olib kelamiz, bolalar. Mana zonadan normalniy chiqadi. Hozir tepalarga chiqaychi. Bizga mutatsiyalar ko'proq kerak. Kattaroq mutatsiyalar. Voy, bir sekundga. Yo. Nima olding? Ololmadingmi? Gap qil. Buni o'rnidan ana chiqdi dangmi? Nima chiqdi? 52 ka? Voy, бля. What the fuck? Rubiy pizzani tushib ketdingmi? Stoldimi? Necha tezlik kerak ekan unga? Men tezligimni ko'rmabman. Voy, бля, David tutoldi. Katta. Voy, tezligamman man uni. Men bilmadim. Gap qilib bola 52 olgan tutoldi. Voy, бля. Rainbow Nubini pizzanini oldi. Menga похуй. 50 dollarligini. Menga похуй. Boshqa 50 dollari tez kuchayadi hozir, qarab tur. Keyingisi 500 million. Nima? Ha, o'lar dolbo'y. 166 ga Yo'q, beryapti 50 dollarlik. Tezlik bor, dalbo'y, ko'rmadingmi sen shuni? Voy, тупой, tezlik borligini ko'rmabdi ekan bola. Bunda yuradi u, bunda. Sotib olasan. Qani? Qayerda u? Coil bor ekan, bolalar, coil. Ha, toolda 5 millionlik coil, 25% speed. 18 ga chiqdi. Ol. Bu 52 ga ololmading-ku. Chopingmi? Ketdi, biza, bolalar, yana dahshatdan olib kelamiz. Oppa, kelib oldik zonaga. Ketdi, bolalar. Tezroq parkur o'tishimiz kerak. Ekan bog'a. Parkurda easy o'tib, bila ko'zinglar deydi, bila ko'zing tegdi. Amir ko't, yomon ko'z bilan qarama, xiba. Endi o'tchak aytsak. O, yaxshi. Oppa, oppa. Easy o'tib ketaman-ku, biladan, bolalar, easy. Hozir o'taman deb yiqilib tushdi. Bilaman. Yech. Ko'z tegdi. Bila. San ko'z tegdi, bolam. Ko'z tegyapti, ko'zing, san ko'zing tegyapti. Maniki nima deb turibdi. Bilat. Kim? Нормальный бронь yo'q-da bu yerda, bolalar. Faqat мусор бронь lar. Mandan 52 ga bordi. Olishing kerak edi shuni. Oldim, tezi yo'q. Лох sanda. Mana bu yerda o'tayotganda man yo'qotib qo'yish kerak, bolalar. Tezlik shart emas bu yerda o'tishga. Endi tezlik kerak, давай. Shu. Bobrito bandito yana. Ketdi, yana ketdi. 400 millionim bor, 500 million kerak. Bitta qo'l qo'shamiz. Bobrito bandito oldim. Ha, 500 million kerak, Allah. 420 million yo'q bormisan? 86 million bor menda. Nimaga kam? Nurga sen ham qo'yinglar o'ziga. Мусор бронь lar olib ketamiz bu yerdan. Selgotek sotib kelamiz. Bobrito banditoni kuchaytiramiz, aytga qo'yamiz, silga o'tamiz, bularni sotib yuboramiz. Sell this products. Yaxshi. Mana kuchaytiramiz, давай. Qancha beryapti sekundiga? 285. Блядь, 285 ga. 285 ga yuryapti ikkalasi. Давай, hammasi hali 1 million bo'lgani yo'q-ku, bular. Fluri Flurani qayerda olsam bular? Fluri Fluri olib kelamiz, bular. Manimcha birinchi Tum Tum Sahur deydida. Bu o'zi kichkina ko'rinar ekan, здание, lekin ichida katta здание ekan bu вообще. Tum Tum Sahur. Bular, nima yo'qmi bu yerda? Team Cheese mana bu yerda. Cho't ekansan. Voy, albatta. Golden Team Cheese bor ekan. Team Cheese olamiz. Ana shu уже dahshat zonalarga o'tib ketgan, bolalar. Biz yuribmiz hali. Team Cheese oldim. Ketdim. Team Cheese ham нормальный, bolalar. Так. Pul berdi bizga. Qancha pul? 654 million. Nima u? 654 millionim bor. Unda 1 million 25. Ye. Mana 250 millionlik zona ochamiz hozir, bolalar. Och, ochilmayapti. Eshik hali bosilmayapman. Ha, mana ochish kerak ekan. Bang. Ochdik, bolalar. Ketdi, qanaqa variant chiqar O'tiraman ekan. darhol. 1 million? Voy bila, 1 million tezlik kerak ekan, bolalar, unga. Aytdim-ku, o'zim yozdim. Biza unga 500 minglik treadmill olishimiz kerak. 500 million, 500 millionlik treadmill. 500 million pul yig'ishimiz kerak. Easy yig'ib qo'yamiz. Yig'ildi. Oh. Уже yig'dim. Cho'p o'tamiz. Mana olamiz, давай. Dang. Ozgincha yugurib yuboramiz. Buni 1 millionta qilib yuboramiz, bolalar. Tezliging qancha? Bolalar, bizani tezlik tashi 2,5 million bo'lib ketdi. Rebirthga bizga nima kerak edi? Fluri Flurami? Shu bor. Да, Fluri Flura kerak. Tezligimiz 2,5 million bo'ladi. Ay, короче, ketdi bu yerdan. Narigi zonadan endi easy o'tib kelamiz. Easy o'tamiz mana bu yerdan. Mana bu yerdan 200 milliondan olamiz. Qani? Day boshlaylik unda, bolalar. Qaysi tarafdan? Girsang oston yur ekan. Oy, oy, oy. Voy, bilan tushib ketdim. Tushib ketmaslik kerak, bola, tushib ketmaslik kerak. Ay, nima, man ko'tab turibdi ko'p. Bu ko't mani ko't qilyapti. U ko't sani ko't qilyapti, o'zi ko't. Bila 150 ga boradi, yo'qolib ketdi. Bila 150 ga yo'qolib ketdi, bila bu boradi. Bila. Olmadingmi? Olmam, tushib ketdim. 150 ga boradi, yo'qolib ketdi. Сука. Sanga aytmay olmoqchi edim. O'zing ko'rsan. Burchak. Qo'yamiz. 150 ga oxirida olaman. Mana maksimum kuchaytiramiz, bolalar. Ey! 3 million beradi sekundiga. Beryapti. Dang. Olamiz. Qo'yamiz. Mana qo'yamiz. Kerak emas endi o'zingga yo'qot. Soqqalarni yig'amiz. 150 million pulimiz bor. Yaxshi. Ketdik, короче. Yana dahshatidan bir yerga olib kelamiz, bolalar. Ketdik. Bolalarni Strawberry Elephant zonasida nima bor deb o'ylaysizlar? Пиздец narsa bo'lsa kerak. Bir zaman bir sen zonada 19 million bor shunda. To'xtab tur. Mirzaxon kirdi. Mirzaxon kirdi, Mirzaxon. 37 ga Oy, oldi. oy, bitma. Yo! Kim bu? Amerika, buni 37 ga deyapsanmi? Nimaga chiqmayapti? Op! 23 ga oldi. Texnologiya. Texnologiya. Au, au, au. Nimaga? E, блядь, 26 ga yo'q bo'lib ketdi. Ko'p san qarayman deb. Shartta bu ko't. E, mana lazer tiqilib yotibdi ekanda bu yerda o'zi ham. Voy, бля, mana bu yerda o'tish o'zi oson emasda. Eng ko'p narsa necha beradi? Oy, timchisiz. Nima? Mana shu 10 million beradi sekundda. 10 million? Блядь, пиздец. 150 kam olsa. Oy, tushib ketdi deblagan qara. Oy, блядь. Qani нормальный bir yerda bormi? Oh, блядь. Пиздец, qiynalib ketyapman bolalar, hozir 6x ga chiqaman. 40 dollarlik nima ekan musi? Iye! Voy, бля, qarab tursiz, ayga qolib. Voy, бля, yo'qoladigan narsa bormi debdi hali. Voy, бля, ko't ekan. Boshqatdan izi chiqamiz hozir bolalar. Qayerda? Yorug' yasha, karpa yasha qilib tashlayman hozir. Bitta. Musum ekan. 103 dollar. Ana shu bor-ku, ana. Nima? Ana shu. Ap, 5. Hozir yo'qolib ketdi. Bitta gap aytaymi senga? Eee! Chiqib ketganini qara. Leroni olaman, Leroni. Nechaga? 18 ga. 18 ga. Bildi, 16 sekund qoldi. Ulguraman bolalar, like bosib yozinglar. Ulguradi deganlar like bosinglar, ulgurmaydi deganlar Hech kim obuna bosmadi. Ulgurdim. Bu Lero oldik 18 ga. Lucky block, epic lucky block berdi. Run, run, run bolalar, yuguramiz. Yaxshi, хотя бы Lero olib keldik-ku bolalar, хотя бы. Qancha 1,5 milliard pul tushyapti. Aka, stelaka go'sht qilyapti, бля. Olish kerak o'shani oldigan narsasini. U 500 millionlik Oz. tezlik oldim, ey. 500 millionlik men uni olganimga 1 soat bo'ldi-ku. Keyingi 500 million. 100 milliard ekan. Ey. Nima aytib turibman? A shun, ha unimi? 10 millionga zo'rani ketib qo'ydi. Sekundiga qancha beryapti ani? Beri ko'rinmayapti. Ikkinchi etajga kirib chiqing. Shart emas hech narsani. Fire coil oldik bola, fire coil. 35 ka. Ё-моё. Ochakchi. Bolalar, nima chiqmasin chiqishini ko'rasizlar, oldidagi like bosgan obuna. E, Mister. 35 ka bunda. Musik joyda. Voy, jonimga qarang. Qani zoning? Ketdi, короче, bolalar. Ketdi, Bu ketdi, nima? ketdi. Bu. Lucky Tower, Lucky Block Tower. 53 ga yetib berdi. Ё-моё. Reverse qilganmiz ha? Ha, 53 ga bu. Бля, tushib Voy, бля. Ag'a, qancha beryapti? 10 million bilan 15 million. Voy, бля. Oy, Voy, бля, uchisini hisoblasasiz. Bu yerlarda iz o'tib ketaman bolalar. Oy, ay, Voy, pulimga qarang. Zaynab. Pulimga qarang, pulimga qarang. 25 milliard. Man Zaynab, mana bu yerda o'toq, bu yerda ikkitasi orasidan tushib ketamanmi? Voy, бля, 185 ga berdi. Keyin nima aytdi? 80. Бля, jonim oz qoldi. 100 million deymi? Бля, ko'rinmay qolyapti-da mana bu payti Zaynab. Voy, бля, hozir o'lib qolmasam bo'ldi tag'in. Oxirlamisiz? Yo'q. 5 xtasiz-ku? O'ldim. Zaynab, o'lib qoldim. Bot ekan. Бля, turib qo'yganim qayerda bolalar? Ha, o'lib qolmas. Ketdi, короче, bolalar, yopib kiradi bitta ideyam bor mani. Voy, бля, jonimga qarab. Qani demak, flori flora bu yerda bormi? Bu yerda hech qanaqa flori flora yo'q. Chiqamiz bu yerdan. Ketdi, narigi zonaga o'tamiz. Yoki mana bu yurgan. Mashinaga o'takchi, shu yerda bordir balkim. Birinchi reverse aytdingizmi? Pul ber, 12 milliard pulim bor. 25 qoldi. Men reverse qilmaganman. Flora yo'qmi? Bola flori flora. Tepalarda. Manda Yo'q ekan. Bu yerda bor, bor yemaydi. Hali o'sha 6 x oldim. Bu yerdan ham o'tamiz. Yetish. Bu yerda nimalar bor? 13 ga frigo kamera chiqibdi. Frigo kamerani oldik. Bu yerda yo'q bola, нормально bo'lib ko'rinmayapti tepada. Qochamiz. Tez qaranglar. Hayotda yetolmaydi bizdagi lucky block. Hayotda yetolmaydi. Yo'q, yo'q, yo'q. Sog' qoldi. Yo'q, yo'q, aytmang yetolmaydi. Tanga trans, mana kerak emas, sotaveramiz. Ha, pullarni soqqalarga yig'amiz, bolalar. 15 milliardga endi bir nimani tushirishimiz kerak. Kelin mana shuni tushiraylik. Zo'r. Qolgan pulga esa mana shu tushiramiz. Bu Ey, mutatsiyali zo'r 6 million. kuchayapti. Mutatsiyali, конечно, zo'r kuchayapti. 11 ga bor, mutatsiyali. 1 milliard kerak kuchaytirish uchun. Oddiy kuchaytirish uchun 1 milliard. Voy бля. Men 2-3 ga ishlab chiqtiraymi? Nima? Ha. Shuning mutatsiyali. Mana ustini. Hozir to'xtab tur. Rainbow edi. Men bo'ligini olyapsan. Так, ketdi, ketdi, ketdi. Yaxshi. Yana bitta zo'r bir olsak, amincha yutib qo'yar ekanmiz. Bila, bu mana shu yerda 150 ga chiqqanda ololmadim-da. San aniq yutardim o'shanda. Sen nortmanman. Tutma hozircha. Comeback qilyapsan, ha, bolalar, nima deb o'ylaysizlar? Comeback qila olamanmi? Yo'q. Bu yerda osonlikcha o'tilish qiyin. Oy, Götünüz pishtirdi. Ko'taga ketdim. Oğlum yuribsan. Bokum bormidi? Sen qayerdasan? Oxidaman. O'tishim qaranglar, bolalar, вообще parkur jinnisi. Coco Fanta telefon chaladi. Bilmadim. Yalnız zirtdi o'zi. Hozir. 150 ga. 6 7 ekanda. Va, bu yerda 100 ga o'tdik. Nimaga musulmonlar oxirida? Uy. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Отмена призур. O'lib qolsadi. Voy bila, voy bila. Chamaradi! 102ga. Один, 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 102 kalik. 102. Долбоёб, miyang urasan, лох.